Намат. Dunyo tarixi bizga buyuk sana va yutuqlar bilan taqdim etilgan, ammo hammasi kichkina narsalardan boshlangan. Bizning ajdodlarimiz evolyutsiyaning millionlab yillarini yashab o'tdilar. Ushbu jarayonda ular ovni, dehqonchilikni, yig'ishni va yangi mehnat qurollarini ixtiro qildilar. Yog'och, tosh, suyak va hayvonlar terisi, namat, loy, temir va oltin. Bu Qozog'iston hududida sivilizatsiyalar rivojlanish yo'lini o'zgartirgan tabiiy materiallardir. Tabiat tomonidan yaratilgan juda ko'p turli xil ashyolarga qaramay, inson doimo yangilarini yaratadi. Ularning xususiyatlariga ba'zan aql bovar qilmaydi. Texnologiyalardan foydalanish tufayli nilon va lateksdan uglerodli nanonaychalargacha yuz minglab sun'iy materiallar paydo bo'ldi. Ulardan juda nozik, ham yetarli darajada zich va pishiq matolar tayyorlanib, ichki kiyim, kundalik va sport kiyimlari tikishda foydalaniladi. Sun'iy yaratilgan materiallardan suv o'tkazmaydigan plash va kurtkalar, ayollar ko'ylaklari, bluzkalar, erkaklar ko'ylaklari, sun'iy mo'yna, poyabzal, soyabon va sumkalar tayyorlanadi. Sintetik tolalar juda ajoyib funksional xususiyatlarga ega. Matolar xilma-xilligi va yengilligi bilan ajralib turadi. Ular yaltiroq, silliq, jilosiz va dag'al bo'lishi mumkin. Ammo insoniyat minglab yillar davomida odamlar ishlatgan tabiiy xomashyolardan voz kechishi dargumon. Masalan, mo'yna va namat kabi. Bu nega bunday? Hozir biz buni tushunishga harakat qilamiz. Namat. Yung bu jonivorlar terisini qoplagan qatlam. Namat tarixining boshlanishi miloddan avvalgi 5-6 mingyillikka to'g'ri keladi. Namatning ixtiro etilishi to'qishdan ancha keyin sodir bo'lgan. Namat bosish bu qo'y, tuya, echkilar junidan tayyorlangan, to'qilmagan mato ishlab chiqarishdir. Yovvoyi qo'ylar yungi bosmaga yaramaydi, shuning uchun uy qo'ylari zotini yetishtirish zarur bo'lgan. Bitta qo'ydan olinadigan yung nisbatan juda kam, 3-5 kg, o'tovni qoplash uchun esa masalan 100 kg yung talab etilgan. Texnik namat bardosh beradigan maksimal harorat Selsiy bo'yicha taxminan 200 darajadir. Namatni nafaqat kiyim ishlab chiqarishda, balki sanoat qurilishida ham issiqlik va ovoz izolyatsiyasi sifatida qo'llaniladi. Namatning afzalliklari ko'p. Yupqa namatning asosiy muammosi cho'ziluvchanligi, qoldiq deformatsiyasi yuqoriligi va uning yuza qismida yumaloqlangan sharchalar hosil bo'lishidir. Namat ishlab chiqarish uchun sizga juda kam narsa kerak: inson qo'llari, qo'y yungi va suv. Ammo zamonaviy odam hatto kichik namat gazlamani bostirish uchun qancha mehnat va kuch sarflash kerakligini tasavvur qilishi qiyin. Namat bosish qobiliyati, mahorati va sirlari asrlar davomida to'planib kelgan. Qadimdan ayollar o'z mahoratlarini qizlari va nabiralariga yetkazishga harakat qilishgan. Bunday mashg'ulotlar uzoq davom etgan va bu ishni hamma ham uddalay olmagan. Mashaqqatli ish diqqat, qat'iyat va badiiy didni talab qilgan. Nafis ayol qo'llari sifatli junni tez va mohirona tanlay olgan, lekin bu qiyin ish bo'lgan. Barmoqlarga o'tkir poyali o'simliklarning tikanlari qadalgan, yunga o'ralashib qolgan hasharotlar chaqib olishi mumkin bo'lgan. Namat bosish xalq orasida juda qadrlangan. Yuqori sifatli namat buyumlari uchun yaxshi haq to'langan. Ko'pincha hunarmand qizlarga kuyov bo'lish istagidagi nomzodlarning oxiri ko'rinmagan. Qizlarni namat bostirishga erta bolalikdan o'rgatishgan va ular yil sayin borgan sari qiyin va e'tibor talab qilinadigan ishlarni bajarib borishgan. Namat qadim zamonlardan to hozirgi kungacha bo'lgan uzoq yo'lni bosib o'tgan. Thank you.
Bir necha ming yil oldin dashtning turkiy olami kigiz bostirma, ya'ni namat ishlab chiqarish bilan yaxshi tanish bo'lgan. Ushbu turdagi hunarmandchilikni o'rganilayotganda arxeologik materiallar asosiy ma'lumot manbalaridan biri bo'lib xizmat qildi. Chor qo'rg'onlari mashhur guruhi tomonidan olib borilgan qazishmalar odamning miloddan avvalgi 6-3 asrlarda namat bilan ishlash va namatga bezak berishni o'zlashtirganligining dalillaridan biri bo'ldi. Biroq u ibtidoiy odamlar foydalana boshlagan birinchi material emas edi. O'sha tarixgacha bo'lgan davrda kiyimlar dastlab o'simliklar barglari, so'ngra hayvonlar mo'ynalaridan bo'lgan. Olimlar teridan foydalanish miloddan 3000 yil avval global sovush davrining iqlim o'zgarishlaridan so'ng boshlangan deb hisoblashadi. Ehtimol ovchilar uni niqob sifatida ishlatish, hayvonlar podasiga pisib yaqinlashish va yana ov pistirmasiga aldab chaqirish uchun hayvonlar terilarini shilib olishni boshlagan bo'lsa ajab emas. Ibtidoiy odamlar dastlab terining tuklarini tozalab tashlashgan. Teri mo'ynasida hayvonlarning parazitlari, hasharotlar va ularning lichinkalari rivojlanishi mumkin bo'lgan. Vaqt o'tishi bilan odamlar mo'ynalarni mohirona qayta ishlashni o'rganishganida u boylik va maqom ramzi bo'lib qolgan. Ming yillik madaniy tafovutga qaramay, bizda qadimgi shafqatsiz odamlar bilan ko'p o'xshashliklar bor. Bugungi kunda ibtidoiy kiyim uslubi elementlarini eng taniqli modalar to'plami va qimmatbaho brendlarda uchratish mumkin. Namat kismada shunday darajadagi bir xil bo'lgan va zich massani tashkil etganki, unda hatto alohida tukni ajratish ham juda qiyin va namatdan ko'ra eng pishiq matoni yirtib tashlash osonroqdir. Bunday mustahkam birikish bir tomondan tuklarga xos bukilmalar, boshqa tomondan esa mikroskopik qipqisimon va arrasimon qoplama borligidandir. Namatni bostirishda bir tolaning jingalagi boshqa tolalar jingalaklarini mahkam ushlab qoladi. Shu bilan birga arrasimon tishlari boshqasining chuqurlariga kirib qoladi. Bu ikki usuldagi birikish tufayli namatning ikkita asosiy mustahkamlik va chidamlilik sifati ta'minlanadi. Tolalarining egri-bugriligi namat egiluvchanligini, g'adir-budurligi esa mustahkamligini keltirib chiqaradi. Agar siz ushbu tabiiy materialni yoqsangiz, uning yonishi juda qiyin va yonmaydi ham. U faqat tutaydi. Va bu xususiyat juda foydali bo'lgan. Chunki odamlar tez-tez nafaqat namatli o'tovlar yonida, balki uning ichida ham gulxanlar yoqib turishgan. Shu bilan birga olov ustida namatdan yasalgan ivigan narsalarini ham quritishgan. Namatning yana bir o'ziga xos xususiyati shundaki, u suvni o'ziga tez singdirib oladi, ammo shunday tez bug'lantirib ham yuboradi. Ashyo issiqlikni tejash xususiyatiga ham ega. Jun havo o'tkazuvchan hamdir. Bu tolalarning havoning erkin aylanishini ta'minlaydigan spiral shaklida ekanligidan ro'y beradi. Junli kiyimda tana hech qachon qizib ketmaydi, sovuqda esa muzlamaydi. Namat odatda maqsadga qarab turli xil qalinliklarga ega bo'lgan matolar shaklida ishlab chiqarilgan. Eng yupqa namatlar kiyim va bosh kiyim tayyorlash uchun, eng qalinlaridan esa gilamlar va o'tovlarni yopishda foydalanishgan. Yaqin kunlargacha namatning murakkab ishlab chiqarilishi qo'lda bajarilgan. 20-asr boshlarida namat bosish sanoati paydo bo'ldi. Mexanizatsiyalashgan usul ko'p vaqt talab etadigan jarayonni sezilarli darajada osonlashtirdi. Butun dunyoda namat tayyorlash fabrikalari va zavodlarining katta miqdori mavjud. Ularda tayyorlangan namatlar har xil sohalarda va maishiy ehtiyojlarda foydalaniladi. Murakkab uskunalar yuqori sifatli jun va namatlarni ko'p miqdorda ishlab chiqarish imkonini beradi. Har yili ishlab chiqarish jarayonining texnologiyasi yanada yangi bo'lib boradi. Mahsulotlar turlarini kengaytirishga imkon beradigan yangi texnologiyalar ishlab chiqilmoqda. Jarayon qo'lda ishlab chiqarishda qo'llanadigan bir xil prinsiplarga asoslanadi.
Dastlab jun toralari yumshatiladi, so'ngra u moylanadi va aralashtiriladi. Shu tarzda momiq olinadi. Jarayonda qatlamlar bir-birining ustiga qo'yiladi va yarim mahsulot shakliga keltiriladi. Asos zichlanadi, kislota yoki ishqorli eritma bilan shimdiriladi. Bosish dastgohlarida tayyorlangan mahsulotni kerakli o'lcham va zichlikkacha kichraytiriladi. Qayta ishlash jarayonida yarim tayyor mahsulot maxsus cho'zish moslamalarida tekislanib cho'ziladi. Namat silliqlanadi, ortiqcha tuklardan tozalanadi, presslanadi va kesiladi. Namat sanoat usulida shunday olinadi. Salomatlik birinchi boylik, ikkinchi boylik turmush o'rtog'i. Qo'ylar ko'p bo'lsa, uchinchi boylikdir deyiladi xalq donishmandligida. Qozoq ovullarida asosan qo'ylar otarlari, otlar uyuri va tuya podalari boqilgan. Ammo yetakchi o'rinni qo'ylar egallagan. Ularning go'shti oziq-ovqat sifatida xizmat qilgan. Juni esa namat uchun ishlatilardi. Dasht qo'ylari ajoyib hayvonlardir. Ular chidamliligi, ozuqa tanlamasligi, qiyin iqlim sharoitlariga bardoshliligi bilan ajralib turadi. Bu hayvonlardan olinadigan ko'plab mahsulotlar ichida alohida ahamiyatga ega bo'lgani bu shubhasiz junidir. Qozog'istonning qurg'oq hududlarida hayot manbai bo'lgan tuyalar qimmatbaho yun bilan ta'minlaydi. Jun terining xosilasidir. Junning sifati terining xususiyatiga bog'liq. Tuklar o'zining pastki ildiz qismlarida, keksaroqlarini yuqoriga tarib o'sadi. Tuk ildizlarining tuzilishiga qarab, tuklar to'g'ri, to'lqinsimon, burama bo'lishi mumkin. Junning belgilanishi uning uzunligiga bog'liq. Uzun yunglar silliq matolarni ishlab chiqarishga, kalta va ko'p miqdordagi jingalak yunglar esa movut ishlab chiqarishga yuboriladi. Yungning boshqa fizikaviy xususiyatlari bu mustahkamligi, cho'ziluvchanligi, egiluvchanligi, yaltirashi va rangidir. Hayvon tanasining turli qismlarida yung uzunligi, zichligi, buramaligi va bir qator xususiyatlari bir xil emas. Eng izichi va sifati bo'yicha yaxshisi kuragi va yonboshlarida, birmuncha siyrakroq va dag'allari orqasida va asosan yag'rinida joylashgan bo'ladi. Xila ingichka va kaltalari yelkasining pastki qismlarida bo'ladi. Odatda katta yoshli qo'chqordan qo'yga nisbatan 40-60% ga ko'proq yung qirqib olinadi. Shu bilan birga qo'chqorning juni urg'ochiq yungidan ko'ra dag'alroq va uzunroq bo'ladi. Yunglarini qirqib olsangiz, uning uzunligi yoshiga qarab o'zgarib boradi. Bir xil yunglar qanchalik ingichka bo'lsa, undan shunchalik yupqa va uzun ip yigirib olish mumkin. Shuningdek, tuyalar ham yuqori sifatli trikotaj yungi beradi. Ulardan eng yaxshi navli trikotaj ishlab chiqariladi. Tarkibida tivit ustunlik qiladigan bu yung dunyo bozorida qo'ynikidan ko'ra qimmatroq baholanadi. Tuya juni bir xil emas, u tivitli va sirtukdir. Tuya yungida o'lik tuklar bo'lmaydi. Yung pishiqligi bo'yicha barcha qo'ylarnikidan afzal. Yung juda yengil va g'oyatda issiqdir. U qo'y yungiga nisbatan 2 karra yengil va bundan tashqari ancha chidamli. Tuya tiviti iliq shifobaxsh ta'sir ko'rsatadi. Kosmonavtlar skafandrlari va qutubchilar kiyimlari ichiga aynan tuya juni solinishini ko'pchilik bilmaydi. Bu hayvonning yungidan qilingan kiyim yilning sovuq davrida nafaqat sovuqdan, balki issiqda qizib ketishdan ham saqlaydi. Qo'ylar zaharli o'rgimchak va hasharotlarning yagona chaqishidan nobud bo'lmaydi va ba'zida ulardan oziqa sifatida foydalanishi mumkin. Shuning uchun o'ziga xos hidi bo'lgan qo'y yungidan qilingan gilam va namatlar yoqimsiz mehmonlarni cho'chitib yuborishiga ishonch bor. Ehtimol bu odamlar o'z o'tovlarini qoplash va isitish uchun namatdan foydalanishining yana bir sababi bo'lishi mumkin.
namat to'g'ridan to'g'ri o'tovlar bilan bog'liq. Dar haqiqat o'tovning katta qismi namatli qoplamalardan tarkib topgan. O'tov ko'chmanchilar hayot tarzi uchun juda mos. Tez quriladi, unda yil bo'yi yashash mumkin. Shamolga va sovuqqa nisbatan bardoshli. Yozning issiq jaziramasida u salqin, sovuqda esa o'choqning issig'i xonani bir maromda isita oladi. U nafaqat uy-joy bo'lib xizmat qilgan, balki ota-bobolarimizning mehnatsevarligi, iste'dodi va aql-zakovatining ham juda chiroyli namunasi bo'lgan. O'tov osongina quriladi va yig'iladi. Qish uchun o'tovlar issiq qilingan. Ikki qavat namat bilan yopilgan, atrofiga qamish bog'lamlari terilgan. Qor bilan qoplangan o'tov ichidan devorlarini namat qoplamalar bilan bezalgan. O'tovlar dunyo tomonlariga nisbatan qat'iy o'rnatilgan bo'lib, bu turkiy xalqlarning qadimiy an'anasiga ko'ra o'tovga sharqiy tomondan kirilgan. Namat nafaqat tashqi tomondan issiq tutish va bezak uchun, balki ichidan ham to'shalgan. Qanday bo'lmasin, ko'chmanchilarning o'tovlari uzoq muddatli rivojlanish va bosqichma-bosqich takomillashtirishning samarasidir. Murakkab semantik ma'noga ega bo'lgan original me'moriy yechim bilan ushbu qurilma turkiy qabilalarning madaniy rivojlanish darajasini aks ettiradi. Mehmonga borishda qozoqlar puxta tayyorlanishgan, sovg'alar tanlashgan va bayramona liboslar kiyib olishgan. Mehmonni kutib olish oson emas. Kutib olishning barcha marosimlariga va mehmondorchilik, mehmonlarni kuzatish taomiliga rioya qilinishi kerak. Uy egalari zinatli chakmonini yelkasiga tashlab, mehmonni shaxsan kutib olishga harakat qilib, yo'liga chiqqan. Uchrashganda quchoqlashib ko'rishilgan, samimiy iliq salomlashilgan. Mezbonni tashrifdan har doim ham ogohlantirishning iloji bo'lmagan. Ko'p hollarda tashrif to'satdan bo'lgan, ammo har bir qozoq uyida bunga tayyor bo'lingan. Mehmonlarni yoshiga qarab o'toning faxriy joylariga o'tkazishgan. Bisotidagi bori bilan barchalariga ehtirom ko'rsatilgan. Shu bilan birga ziyofat va sovg'alar kam bo'lmagan. Hatto mehmonlar mezbon bilan tanish bo'lmasa-da, ular baribir munosib hurmat ila qabul qilingan. O'choq kabi o'tovning doira shakli hayot va salomatlikning ramziy ishorasi bo'lib xizmat qilgan. Uy egalari mehmonni uy ostonasini yaxshi niyatlar bilan o'tishiga, ro'zg'or o'chog'iga baraka tilashiga harakat qilishgan. Qadim zamonlardan buyon oqsoqollar bir mehmonning minnatdorchiligi uning tilla sovg'a qilganidan ko'ra qimmatroq deb kelishgan. Mehmonni eng chiroyli namat gilamga, yollariga yumshoq bolishlar qo'yib o'tkazishgan. Uning uchun eng mazali taomlar tayyorlangan, ichishga eng yaxshi qimiz va xushbo'y choy bilan siylangan. Odatda samimiy uy egalari mehmonlardan maqtov, ba'zilaridan esa ularning uyi va oilasini maqtaydigan qo'shiqlar eshitishgan. Erkaklar qo'llariga do'mbira olib, torlarini chertib chalishgan. Oqinlar qozoq xalqining mehmonnavozligi, samimiyligi va har qanday yo'lovchi uchun mehribonligi haqida kuy va qo'shiqlar bastalashgan. Bolalikda qay birimiz chayla yoki uycha qurmaganmiz. O'z uy-joyini qurish qanchalik quvnoq va qiziqarli edi. Bolalar uchun haqiqiy qozoq o'tovining kichik nusxasini qurish juda qiziqarli va zavqlidir. Mustaqil ravishda barpo qilish bir qancha qobiliyat va ma'lum miqdordagi vaqt va tasavvurni talab qiladi. O'tovni haqiqiy kichik yog'och qismlardan yig'ish, sinchlarini ichkaridan va tashidan namat bilan qoplash kerak bo'ladi. O'z qo'llari bilan kichik o'tovni qurish nafaqat quvnoq va qiziqarli vaqtchog'lik, balki har taraflama rivojlanish hamda ko'p qirrali qozoq hayotini yaqindan o'rganish imkoni hamdir.
Namat. Jahon jun ishlab chiqarish tuzilmasida ingichka yung ulushi 40-45% ni tashkil etadi. Yarim ingichka yung 25-30%, yarim dag'al va dag'al yung 30-35%. Jahonda eksport qilinadigan yungning asosiy turi yuvilmagan yung hisoblanadi. Yuvilgan yung eksporti bilan dunyoning 220 mamlakatidan 76-tasi shug'ullanadi. 50 yildan ortiq vaqt davomida yuvilgan junning asosiy importchilari Osiyo mamlakatlari hisoblanadi. Avstraliya va Yangi Zelandiya ishlab chiqarilgan jun miqdori va sifati bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Dunyo bo'yicha qirqilgan jun bitta qo'yga o'rtacha 1129 kg'dan to'g'ri keladi. Yuvilgan yungning eng yuqori qirqilishi Yangi Zelandiyada qayd etilgan bo'lib, deyarli 5 kg'dan to'g'ri kelgan. Namat bosish insoniyatga ma'lum bo'lgan eng qadimgi hunarmandchilikdan biri bo'lgani sababli bezak san'ati ustalarini namatni zamonaviy san'at bilan uyg'unlashtirish imkoniyati jalb qilsa ajab emas. Ushbu tabiiy material bilan badiiy ijodning yangi sharoitda qayta jonlanishi, yangi qiyofa va mazmunlarning paydo bo'lishiga yordam beradi. Namat ijod uchun katta imkoniyatlar beradi. Ustalar turli xil rangli jun tolalaridan rang-barang bo'yoqlar o'rnida foydalanadilar va natijada ularning ixtiyorida nozik va boy ranglar mutanosibligi hosil bo'ladi. Turli xil tolalardan foydalanib, bir ishda turli xil bosma usullarini birlashtirish va namat bilan boshqa materiallarni bir butunlikda hosil qilish mumkin. Namat ipak bilan bir butunlikda go'zal, ta'sirotli va juda chiroyli birikma hosil qiladi. Namat bosish kundalik zarur buyumlar, kiyimlar, bosh kiyimlar, poyabzal ishlab chiqarishdan. Zamonaviy art obyektlar, dizaynli kiyimlar, rasmlar va bezaklargacha bo'lgan yo'lni bosib o'tmoqda. Ilgari namat buyumlari odamlarga dasht hayotining og'ir sharoitlarida omon qolish uchun zarur bo'lgan bo'lsa, endilikda bu material moda qonun chiqaruvchisiga aylangan. Namat san'ati o'zining qayta tug'ilishini boshidan kechirmoqda. Osmonga intilgan uzun bo'yli tanasi, chiroyli yoyilgan toji. Qadim zamonlardan daraxt insonning ishonchli ko'makdoshi bo'lgan. Ming yillar davomida uni isitib, dushmanlardan panoh bergan, uy-joy qurilishi uchun xizmat qilgan. Yog'ochni qayta ishlash eng qadimgi ishlab chiqarish turlaridan biridir. U qadimgi tosh asrida ilk chopadigan va kesadigan asboblar paydo bo'lishi bilan vujudga kelgan. Qozog'iston hududidagi saklar qabristonidan qanday yog'och buyumlar topilgan? Ajdodlarimiz yog'ochga qanday ishlov berishgan? U ko'chmanchi hayotida nimani anglatgan? Qadimgi qizil yog'och ustalari qanday sirlarni saqlashgan? Bu haqda ko'rsatuvimizning keyingi sonida bilib olishingiz mumkin. Unda tabiiy material yog'och haqida gaplashamiz.